Hammaga salom. Bugun biz Delsida yangilanishlar qanday kelganini ko'rsatamiz. Mana ssenariyda shunday. Va bu yerda esa boshqacha. Bu yangi o'yin deyapti. Live mana shunday holatga kelyapti. Bu esa ana transferga Dembele keldi. Bu Vinicius to'plaganmiz. Klubda yangi joy qo'shildi. Account center degan. Agar buni kuchaytirib oxirigacha borsalaring, mana shu yer boshqa joylarni kuchaytirsalaring sizlarga ko'proq mana chegirmaga qilib beradi ko'proq. Mana yangi joy. Mana stadion. Mana shu. Hozir Real Madrid logosini olganmiz. Mana shunday yangilanishlar keldi. Mana shu golni sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Navas nomli vartani sizlar ham tanishlaring kerak. U trivial uslubida gol urdi, qarang. Super golda. Mana shunday yangilanish keldi. Mana tarkib. Kvaratskhelia sotyapman chunki 85 bo'lyapti. Mana. Hammaga xayr. Sizlar bilan Ozodbek